Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan robocontest.uz saytidan qanday qilib ro'yxatdan o'tish va masalani yechishni ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lib birorta brauzerda qidiruv paneliga robocontest deb yozib olamiz. Birinchi chiqqan robocontest.uz saytiga kirib olamiz va ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. Agar sizlarda akkaunt bor bo'lsa, kirish tugmasini bosishlaring mumkin. Ism familiyamizni kiritib olamiz. Berilgan boshqa narsalarni ham bir yo'la kiritib olaveramiz. Taxallus degan joyga e'tiborli bo'linglar. Bu narsa hammada har xil bo'ladi va akkauntlaringni keyinchalik shu taxallus bilan chaqiriladi. Va hamma narsa to'lgandan keyin ro'yxatdan o'tish tugmasini bosasizlar. Bitta viloyat tumanda belgilab chiqishlaring mumkin va o'qish joylarini to'g'ri kiritsalaring ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki keyinchalik olimpiadada qatnashmoqchi bo'lsalaring, maktablaring to'g'ri kiritilgan bo'lishi kerak. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. Xo'p, endi ko'radigan narsamiz, ko'radigan bo'lsak, bu yerda masalalar qismi bor. Kirib olamiz. Bitta ko'pgina masalalar bor. Bular qiyinchilik foizi past bo'lsa oson, baland bo'lsa qiyin bo'ladi. Biz birorta masalani qanday qilib jo'natishni ko'rib chiqamiz. Masalaga kirib olamiz. Masalani shartlari bor va qanday qilib masalaga so'rov jo'natilishi bor. Biz yechimni Python 3.12 versiyasida jo'natib ko'ramiz. Bitta turli xil dasturlash tillari bor. Misol uchun C++, JavaScript, C har xil dasturlash tillari xohlaganlaringda ishlasalaring bo'laveradi. Hozir biz Pythonda yuborib ko'ramiz. Kodni yozib bo'lgandan keyin shu joyga qo'yasizlar va yuborish tugmasini bosasizlar. Ko'rib turganlaringdek bizning javobimiz qabul qilindi.